Ko'rmaganmisan? Bor yo'qol. Rahim bolangni ol. Ur, ur, ur. Pulini ber, pulini ber. Yo'qol. Rahim bolangga qarab o'ldiraman. Rahmat kattakon, keyingi to'ylarda ko'rishguncha. Ya qayerda ko'rishguncha? Qayerga ketyapsiz? Men sen bilan 1 soat kelishganman. Qancha aytding? 55 minut. 5 minutini katta xolang aytadimi? Aytasan. Boshqa qo'shim qolmadi. She'r bo'lsa ham, masal bo'lsa ham ayt. Meni to'yim ertalab kelsa bo'ladi. Kelinni oldiga bor, kelin bir o'zi qoldi. Ha, kelin qayerga qochyapsiz? To'yib ketyapman. Ha, boring. Rahmat xo'p bo'lar. Izlab kelgan o'y xayolda Nima bu poda? Sadoqat normalniy panatkalik qilsan. Taklifnomaga sadoqat o'zing kel deb yozganmanmi? Bolalarga nima bor? Yo'qot bolalaringni. Pochcha! Ha. Kamchilik yo'qmi, yaxshimi? Mana kamchilik, mana kamchilik, mana kamchilik. Yo'qot mana shuni. Pochcha esingizdan chiqmasin. Keling, kuyovni o'zim olib ketaman mashinada. O'zing normalniy ketib ol. Ya qanday ketyapman men o'zim? Mana qanday ketyapman? Mana qanday Nima ketyapman? qilyapsan? Mana, mana. Nima qilyapsan? Mana. Nima qilyapsan? Yo'qotan uni, yo'qot kalni. Borsan, yo'qot. Yo'qot. Tomog'im achishib yig'lolmay qoldim. Furatsilinda chay singlim tomog'ing og'riyotgan bo'lsa balo bormi qo'shiq aytib. Rajab bu 50 ming berdimi? Ha. Past. Ha, qayerga ketyapsan? To'yini bermaysanmi? Yo'q edi, pulim. Keyin beraman. O'ganda kelasan, bor qal. Ye do'stim. To'riga, iltimos, to'riga o'tiring. Yana qayerga? Yana tualetga. Boring, boring. Rahmat xo'p bo'lar. Xush kelibsiz. Tinchlikmikan ish qilib? To'xtang, Ra'nobcha. To'xtang. Olib, tinchlikmi? Tinchlik, sumkani bering. Voy, voy, voy. Qara. Yosh sharmanda somsa ham olgan qara. Yo'q, ye kulmang, kulmang opcha. Kim kulyapti? Voy. Siz bilasiz stoldan nima olishdi? Limon xilisi marakuyarligidan olibdi, yangi chiqqanidan. Trendda-da bu, ha? To'xta, bakalashkada nima bor ekan? Aroq solgan. Ha, kelin. Aralashtirib yer ekansizda, shunga qatnab yotibsiz. Oshqozon ham primoy ekanda, ha?